Sifat tomonlama, quvvat tomonlama eng baquvvat bo'lsa hamda eng zo'ri bo'lsin degan shu agroservis do'konlariga yangi partiyada Belarus Rossiya texnologiya asosida ishlab chiqargan motoblogimizdan yetib keldi. Hozir bular qisqacha ma'lumotini hamda narx-navoni tashlab ketaman. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranni pastga nomer qoldiryapman, aloqaga chiqishingiz mumkin bo'ladi. Hamda undan tashqari siz mana shu videoni ko'rib o'tirib, videoga hoziroq bir dona like tugmani bosib, kommentga kirib, omadsiz yoz qoldiring. Do'konimizga kelganingizda aytib o'tilgan narxlardan kamroq emas, undan tashqari svarishni apparat, bargarka, kulish naborlardan 100 xilon sog'an bittasini tekinga olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Bo'lmasa kerak, videomizni boshladik. Xo'p, uka, meni katta bog'larim bor. Men levada yuraman faqatgina. Menga tirikchilikka bo'lsa, anaqa 7 ot kuchli bo'lmasa, menga 15-17 ot kuchlilardan baqatrog'i bo'lsin degan shu agroservis do'konida har doim sifat tomonlama, quvvat tomonlama eng zo'ri hamda baquvvat bo'lib turgan Belarus Rossiya texnologiya asosida ishlab chiqargan motoblok. Ko'pchilik joylarda bu rossiyskiy deb sotadi akida. O'zbekistondagi barcha motobloklar hammasi Xitoy davlatida ishlab chiqaradi xolos. Texnologiyasi o'xshaydi xolos akida. Yoqilg'i turlari benzin moklari 5 litrli. Karburatorlari 2 karburator, yaponskiy karburatorlardan qo'yib olib keltirganmiz. Undan tashqari yana g'o'zdiqlari va maslinli qilib ishlangan bo'ladi. Yurish joylari zavodni orqali yarimta torkiga zavodit olib beradi. Va yana eng qiziq joyi kerak, o'chir yoqish knopkasi 2 tomonlama. Agar bu tomonda kulchatorlar bo'ladi, kerak kulchatorda qo'ymagansiz hozir. Kulchatorda qo'yganingizdan so'ng kulchator mabodo buzilib qolgan bo'lsa, motorda bu tomonda ham o'zining o'chir yoqish kulchatori bo'ladi. Shu tomonlama 2 xil qilib olib kelganmiz buni. 2 xil tomonlama o'chir yoqish uchun. Va qiziq joyi kerak, motorlar 190F motor va korobkasi o'zidan katta bo'lgan 17 ot kuchli motoblokka qo'yiladigan 550 talik katta usulinli qilib ishlangan korobkadan qo'ydirib kelganmiz. Bu korobka orqasida nima ish qilish mumkin? Bu motoblok orqasida qishloq xo'jaligi bomba bu korobkaga bog'liq narsa bo'ladi. Suv nasos, kar sharbatlar, undan tashqari jatka aparatlarni ustoz qilishlar mumkin. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz ko'rsatib o'tib ketaman. Va yana undan tashqari kerak orqasida bemalol aravalarda yuk tortib yurishlari mumkin bo'ladi. 1 tonna, 1,5 tonnagacha yuk torta olasizlar. Eng qiziq joyi kerak, ballonlari kattakon, mana shiroki yaxshi ballonlardan qo'yib ishlangan. Va orqasiga kerak ko'rishlarga kartoshka kapatir ulab qo'yganmiz. Kartoshka kapatirlarimiz yangi partiya tayyor bo'lgan. Bu kartoshka kapatirlarimiz bilan bemalol kartoshkalarni ko'lab levada yuraversangiz bo'ladi. Va buni xo'p, bugungi kunda bu motoblogimizning komplektda 5 qatordan 10 qator bo'lgan frezalari, dokument kulish 1 yildan garantiyalari mavjud. Kimga kerak yoki qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqaga chiqarasizlar. Videoni boshlayapti. Va'da biz do'konga kerak motoblok oldingiz. Mana shu yerda xohlang yig'dirib oling. Bu tomonda ustakalarimiz yig'ib berishi mumkin. Xohlang professional qilib beramiz. Ko'rishlarga yuklarimiz cheklanmagan miqdorda bor. Aytib o'tgandek, keldingiz 7, 19, 15 ot kuchli motoblok oldingiz va mana bunaqa aytib o'tgandek, videoni boshida jatkulasa bo'ladiganim ko'rishlarga kerak 15 ot kuchli bir xil motoblok 500 ta korobka, lekin orqasiga kerak ko'rishlar mumkin. Jatka stovka qilingan holati bo'ladi. Shu sababdan buni korobkasi kattakon 500 ta korobka deb aytdim. Motoblok oldingiz, narxlarni kelishtirasiz va do'kon ishlab bonusda aylantirasiz. Bonusimizda nima kuchli bo'lsa, xuddi soat tekinga berib oladi. Bunda faqatgina o'zlaring omadlaringga bog'liq narsa bo'ladi akalar. Ko'rishinglar mumkin. Do'konimizga kirib kelganingizda ko'rishinglar bargarka, suvarishli apparatlar hamma yo'g'imizdan bor. Bu o'yinda faqatgina haqqoniy o'yin bo'ladi. Kerak ko'pchilik g'irrom deydi akalar, g'irrom narsani topib bersangiz, do'kon ichidagi instrumentlardan bittasi do'kon nomidan tekinga olib ketishingiz mumkin. Bu hozir bitta pasning o'zi turgan narsa. Keldingiz, agar mana shu o'yinimiz orqasidan bitta g'irrom narsa topib beradigan bo'lsangiz, do'konda turgan mana shu 100 xilon sog'amizni
bittasini tekinga ko'tarib olib chiqib ketirish mumkin bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Joninglar sog' bo'lsin. Bizning manzillarimiz Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni. Xayr, joninglar sog' bo'lsin. Bundan keyingi qiziqarli videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun pastda obuna tugmasi turibdi, obuna tugmasiga bosing. Xayr, joninglar sog' bo'lsin.